Allohim, meni o'z holimga tashlab qo'yma. Ey olamlarning Robbisi, o'zingga hamd bo'lsin. Maqtovga faqat sen loyiqsan. Senga ibodat qilaman. Sendangina yordam so'rayman. Meni ne'mat ato etilganlarning yo'liga, iymonga hidoyat et. Adashganlar, g'azabga uchraganlar yo'lida qilma, Allohim. Buyuk sinov berding, Robbim. Bu sinovdan yorug' yuz ila meni chiqar. Oxiratda senga ro'baro turganimda yuzimni qora qilajak xatolardan meni omon saqla, Allohim. Sen madad bermasang, sen saqlamasang, na shayton hiylasiga bas kelaman, na nafsimdan g'olib bo'la olajakman. Robbim, meni zolim zulmidan xalos et. Ofiyat va omonlik ber. Iymonimni salomat et. Rasuling Muhammad sallallohu alayhi va sallamga, Allohim, meni o'z holimga tashlab qo'yma. Ey olamlarning Robbisi.